Assalomu alaykum, Rustamjon uz kanalining ashaddiy obunachilari, puli arzon Xo'rajin ishqibozlari. Aka ukalar, Namangan To'raqo'rg'on saroyda 14 avgust 2026 yil hafta kuniga juma. Juma kungi haqiqiy aksiya joyidamiz. Akramjon akamizdan yangi partiyalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sevimsiz Rustamjon, aka, sevimsiz, charchamayapsizmi? Yaxshimi? Rahmat. Obunachilar, sevimsizlar, sog'lar yaxshimi? Bittadan layk bosib qo'yasizlar. Bugun juma kuniga Xudo xohlasa aksiyani bombasi, zo'ri. Qarang, 1 2 3 4 5 6 7 tasi. Boshida aytib qo'yaylik haligi gapingizni. Men Eng ikkita qimmat qo'radan 8200 ming. Eng arzon demaymiz. Eng Qimmati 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 8200 ming mana shu qo'radagilar. Voy gap. Eng qimmati. Aka, zo'ri, zo'rini Rustamjon. tanlamang. Ha. 8200 ming yana kami bor. Biz kamini ham qilib beramiz. Kami ham? Magazin narxi emas bu. Ammo 8 2 ni eshitib men shoshib qoldim. Kami ham bor uni. Bexotirjam aloqaga chiqishaveradi. Aha. Mana Aka, qarang. 8 million 200 ming so'mdan xohlaganingizni tanlamang. 7 ta. Bu Birinchi yettitani partiyaga 7 bosh. Ha? 7 bosh. O't hashaga yuradi hammasi. Yeb ichishiga bir hafta 10 kun garantiya. Bir hafta 10 kun garantiya. Bexotirjam sinab olishaveradi. Yemasa ichmasa o'zim bizga tan. Hop, bitta mana shu kichkinamiz bor, 80 santimetr. Hammasi 80 85 atrofida. 80, 80 ga 85. beriladi. 80 santimetrga berilaveradi. Berilaveradi 80 santimetrga. Любой ni Buni o'lchasa ichida 80 misol bo'ladi. 90 ham bor, boshqasi ham bor, ketaveradi ichida. Eng Hop, kichkinasini bo'yida ketaveradi. Hop. 6 million 900 dan Hop. 7 million 200 gacha buzov bor. 6 million 900 dan 7 million 200 gacha. 200 gacha. Ha? Hop. Bir yerga tortdim degan 7 million so'mdan ketdi, bor ekan. Bir joyga 7 million so'mdan, ha? Ha. Aka, mana haqiqiy puli arzon bo'zak qidirgan obunachilarimizni. Qo'ydi puli. Bitta hozir kundagi qo'ydi pulida. Shunda 7 million so'mga hammasi bir joyga. Hammasi bir yerga ketdi. Tanlab olish Tanlab 7 olishga million 7 million 200. 200 Chiqarib dan. bersangiz 6 million 900. Ha, 6 million 900 bitta bor undan. Ha. Qaysi? Manami? Yo, Ha, Nargis, Nargis. ha, Nargis, ha. Mana, Ha, mana shu bor. 6 million 900 ekan aka. Ha, qarang. O'zi qornini qarang, kichkina buzoqchani. Bular qarang, Rustamjon. Bular kichkina buzoqcha. Telefonda har xil ko'rinib qolishi mumkin. O'shaning uchun bo'yini aytyapmiz. Kimdir noto'g'ri tushunib qolyapti. Bo'yi 80 santimetr eng kichkinasi. O'lchab olaverasizlar. Bu tomonga obunachilar. ichiga kiringda, siz bilan solishtirib Ha. olishadi. Kichkina buzoqchalar bular Ha, hammasi. kichkina kichkina buzoqchalar aka ukalar. Birda ikki, ikkini to'rt qiladigan buzoqchalar. Endi puli ham Yeb ichishi kichkina-da. zo'r, puli ham arzon. Shunday. Bitta dehqonni misol ikkita, uchtami, bittami olib boqsa, ertaga boqib bozorga olib chiqsa ziyon qiladigan emas, foyda qiladigan Shunday. Xudo vajlar. xohlasa. Haligida tirik Inshaalloh. turib tursa bo'ldi. Ha. O'zgaraveradigan variant. Qaralsa bo'ldida bu. Shunday. Xudo xohlasa Mehr qo'ydan berib- qo'y qoladi, moldan mol qoladi. Bu molda katta bo'lsa mol bo'ladi. Hamma moli shu bunday bo'layotgan mollar ham mana shunaqa kichkina bo'ladi. To'g'ri. Xo'p, birinchi qo'ra ketdi. Birinchi qo'ra ketdi. Ikkinchi qo'rada nechta bayda? Bayda 1 2 3 4 5 6 ta. 6 bosh bir joyda. Ha? Bir joyga. Hop, tashlaying bor. Mana 6 tasi bir joyda aka. Yeb ichishi mana oddiy somon. Oddiy somon. Uvitilgan somon, ha? Uvitilgan somon. Tamom. Yeb ichishiga umuman muammo yo'q bo'ladi. Soni 6 bosh aka ukalar, bular bo'yi nechi? Bularga 85 plus. 85 plusda. Xudo xohlasa suv somondan sinovdan o'tibdi aka ukalar. Mana. Xotirjam sinab, tekshirib olingan. 85 Yeb plus. ichishiga. 90 chiqmaydimi mana shular, ey? Endi biz 85 plusga beraman, 90 ham chiqadi. Shuni любой tomondan o'lchasa 85 plus chiqadi. Haligi borgandan keyin Hı. chiqmadi 1 santi, 2 santi deyilmaydida, 85 plusga beraman, 90 chiqadigani ham bor ichida. Xo'p, Xudo xohlasa. Narxi eng qizig'i nechi pul? Narxi bir yerga ketdi 8 million 200 dan. 8 million 200 dan bir joyga. Bir joyga ketdi. Xo'p, donaga. Yana kami bor. Donaga Donaga tanlab olishiga qarab 100 ming plus. 100 ming so'm plus donaga tanlab olishga qarab. Tamom. Aka ukalar, uzoq, ketdi ha. ishqibozlarga. Eston mana orqa bosh hammasi zo'r Men buzoq. endi puli arzoniga ishqiboz bo'ldim. 6 taga 7 ta, 13 tasi bir yerga sotib tortdim degach. 13 tani bir yerga tortdim degan so'ng 7,5 million so'mdan ketdi. 7,5 million so'mdan xohlasangiz bu qo'ra, xohlasangiz bu qo'ra, hammasini birlashtirib olasiz 7,5 million so'mdan aka ukalar ketdi. Tamom. Mana to'qoli bor ekan ichida. Hali 6 million To'qoli bor 900 to'qol ekan. bular buzoqlar hali To'qol bor. ekan. 6 million 900 lik. Ketdi ishqibozlarga 6 million. Xohlasa mana yana bor mana deydi. 8 million 200 ga. Ha, u ham to'qol ha. Mana Oqtoy. Asli kuydirib qo'ysa ham bo'laveradi xohlasa. Ha, hozir Rosa yoshida. bular rosa 2,5 3 oylik narsalar. Rosa avjida. Kuydirib qo'ysa zo'r bo'ladi. Mana o'tib qol mana. Mana shu ham bo'lakcha narsa ekan, mana shu ham lekin ha. Mana ko'ring. Xudo xohlasa bular ozginadan kepaylab tursa katta o'sha yerda boqib hozirgi bo'layotgan 30-40 millionlik. Xudo Sigir xohlasa. bo'ladi, Xudo xohlasa. Shunday. Xudo nasib qilsa avvalo. Bular katta bo'lguncha yana narx-navo oshadi. Ha, narx ko'ra kundan kunga ko'ryapsiz-ku. Bir xilda turgan yo'q. Buni mollar olishsin, boqsin, baraka topishadi. Biz aldab yo boshqa qilib sotmaymiz. Xudo xohlasa, avvalo kelib ko'ringlar. Yoqsa olinglar. Bu foyda qilasizlar. Xudo Yo'q, bir xohlasa. piyola choyda ichib ketishaveradi. Ha. Xo'p, bu tomonda Bittalar kattalari layk bor. tezib qo'yish esdan chiqmasin, obunachilar. Kattalari bor. Xudo xohlasa, kattalarga ko'rsatib qo'yamiz, aka ukalar. Xo'p, aka ukalar, kattarog'idan so'ragan obunachilarimizga mana kattaroq variantlar. Xo'p. Bo'yi 1.10. 1.10. 1.8 ga olishaveradi. Xo'p, 1.8 ga. Mana. Sigir qilaman deganlarga, Xudo xohlasa, Yuvoshligi yaxshi. Yuvoshligi yuvosh, Xudo xohlasa yaxshi. Xudo xohlasa boqib, va go'sht yo'nalishiga ham, sigir yo'nalishiga ham qaysinga bo'lsa ketaveradi bular. Narxi? Narxi ham qulay, 13 million so'mga xayri bor. 13 million so'm. Xayri bor. Xo'p. Mana yana bitta xunoji. Buni ham o'lchab qo'yaylik, a, реальный. Ha, buni ham o'lchab ko'ring. 1 metr. 1 metr. 11 million so'mga xayri bor. Mana Ana bu ham yuvoshlik. yuvosh. Sigir qilishadimi? Aha. 11 million so'mga xayri bor. Xayri bor buni ham. Xo'p, buqachamiz. Buqacha ikkita. Aha. Ha, bu ham 1 metr. Bu ham 1 metr. Toza shved. Oq tumshuq, oq quloq, Mana ikkinchisi, aka. Ikkinchisi 1 metr. Buqacha. Bu ham 1 metr. Nechi pul jupiga? Faqat Kelishtirib. ozg'inroq bu. Turishi mana molni o'zi belini yeyish, boshqa qilish shart emas. Xo'p, jupiga 26,5 million so'mga kami bor. 26,5 ga ketdi. 13 million 250 dan bo'ladi. Kami bor. Kamini qilib beramiz. Savdolashib olishaveradi. Mana bitta Bitta. Semital gibrid. Xonajinchamiz. Xo'p. Xunajincha semital gibrid, qarang. Xo'p. 85 plyusga olishaverar ekan. Xo'p, nechi pul? O'ziga 9 million berishadi, ozgina kamini qilib beramiz. 9 ga ozmoz o'tib beriladi. Mana Aka toza ukalar? Oq kiprik, oq quloq. Bu arqonga tushmagan ekan bo'lsa, haligi bo'lib turibdi. Yeb ichishi, sog'ligi o'ta zo'r. Yosh buzoq. Mana ishqibozlaring. 3,5 oy, 4 oylik buzoq, rosa bo'lsa. Tamom, aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Narx navosi, mollar o'zi ma'qul kelgan bo'lsa, kelib ko'ring, xohlasangiz tepasida ustida savdo qiling. Olganga, sotganga Alloh barakasini bersin, aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat aloqadamiz, imkon qadar. Laykni bosib qo'yasiz.